Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar, ya'ni ta'lim, milliy ta'limimizni kuchaytirishda olib borilayotgan islohotlar o'z samarasini berish uchun eng avvalo har bir O'zbekiston fuqarosi, har bir fuqarolarimiz o'zlarini mas'uliyatlarini to'liq his etgan holda harakat qilmasa biz kutgan natijaga, biz erişmoqchi bo'lgan maqsadlarga erişish qiyin azizlar. Shuning uchun ilm olishda, bilim olishda yoshlarimizni kuchli, yetuk mutaxassislar qilib yaratishda charchamaylik va bor xizmatimizni ularga bag'ishlaylik.